Doktor, endometrioz belgilari haqida aytib o'tsangiz. Endometrioz kasalligining eng xarakterli belgilaridan biri, ya'ni endometriozga xos bo'lgan eng muhim belgilardan biri bu og'riq hisoblanadi. Va og'riqning siklik xarakteriga egaligi, ya'ni ayol qachon hayz ko'radi, shunda kuchli og'riq bo'ladi. Har safar hayz paytida kuchli og'riq bo'lib, og'riq qoldiruvchi tabletkalar, og'riq qoldiruvchi ukollarni bir marta va bir necha marta qo'llashga to'g'ri keladigan bo'lsa, ko'pincha endometriozga shubha qilsak bo'ladi. Bundan tashqari endometriozda ko'proq hayz qonining ko'proq ketishi yuzaga keladi, ya'ni endometriozda estrogenlar miqdori oshgan bo'ladi va bu endometriya qavatining ko'proq o'sishiga va menstruatsiya paytida ko'proq qonashiga olib keladi va odatda endometrioz kasalligida hayz qoni ko'proq bo'ladi hamda hayzdan tashqari vaqtlarda, ayniqsa adenomiyozda, ya'ni bachadon tanasi endometriozda hayzdan tashqari vaqtlarda ham qon kelib qolishi, qonni surkalmada kelib qolishi kuzatilishi mumkin. Va yana bir marta aytib o'taman, eng xarakterli belgisi bu siklik og'riq, ya'ni hayz paytida kuchli og'riq.